Allahu akbar, Allahu akbar. حي على الصلاة. Nafslarning isyonin tuzatgan oyim, olamni rahmatdan bezatgan oyim, seni kuzatmoqlik naqadar og'ir. Rasululloh yig'lab kuzatgan oyim, kelishing bayramdir, ketishing hijron, gunohga kaforat, ey qalbda darmon. Senga yetarman yana bilmadim. Oylarning sultoni, xayr Ramazon, xayr Ramazon, xayr Ramazon. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان من قسم الرزق بين الخلائق فلا ينسى أحد. سبحان من لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. سبحان رافع السماء بغير عمد. سبحان الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان الذي يرى مكاننا ويرى هاننا ويعلم ما في نفسنا. سبحانك ما عبدناك حق عبادتك يا معبود. سبحانك ما ذكرناك حق ذكرك يا مذكور. سبحانك ما عرفناك حق معرفتك يا معروف. سبحانك ما تلوناك حق تلاوتك يا غفار. لا إله إلا الله آدم صفي الله. لا إله إلا الله نوح نبي الله. لا إله إلا الله إبراهيم خليل الله. لا إله إلا الله موسى كليم الله. لا إله إلا الله داود خليفة الله. لا إله إلا الله عيسى روح الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. محمد رسول الله. لا إله إلا الله نستغفر الله. نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. الوداع الوداع يا شهر رمضان. الفراق الفراق يا شهر التراويح والتسابيح وختم القرآن. هذا شهر أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النيران. لا إله إلا الله نستغفر الله. نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. Parvardigor, yuzingning jalolina loyiq, saltanatingning buyukligina loyiq sana hamdu sanolar bo'lsin. Habibimiz payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga cheksiz durud va salovat va salomlar bo'lsin. Do'stlar, Ramazon bag'lama. Osmonlarning eshigin ochib, Parvardigor rahmatin sochib, mo'min dillar mehrini quchib, xush kelding, xush qadam Ramazon, muslimlarga bayram Ramazon. Suyugimdan lutfi imkonim, sabring ila unar imonim, chiroyligim go'zal mehmonim, tashrifingdan quvonmoqda jon, islomimning ko'rki Ramazon. Ramazon, Ramazon, bayram Ramazon, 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 bayram Ramazon, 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 bayram Ramazon, xush kelding, xush kalom Ramazon. Sahobalar, tobiinlardan meros bo'lib qalbi gullardan, kutdik seni oyu yillardan, mukarramim savobga imkon, muambarim aziz Ramazon. Tarkdir gunoh, duo ijobat, zakot oysan, Qur'on tilovat, miskin kutar bir bor saxovat, mag'firatga chorlar xush zamon, jannat vasli imkon Ramazon. Ramazon, Ramazon, bayram Ramazon, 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 bayram Ramazon, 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 bayram Ramazon, xush kelding, xush kalom Ramazon. Ginalardan butkul kech deysan, g'aflat tugun bo'lsa hech deysan, haqdan tilab qo'ling och deysan, isming aytsam yayramoqda jon, islomimning mulki Ramazon. Kutib olay ko'ksimga bosib, ro'zadorga dasturxon yozib, shaytonni sen zanjirga osib, kelishingdan bu ummat shodon, Rasululloh suygan Ramazon. Bugun shunday ulug' kunda o'zingdan iltijo qilib, o'zingdan umid qilib, to'liq o'zingga ishonib duo qilamiz. Robbim, shu qo'llarimizni quruq qaytarmag'in. Sen karami keng zotsan, o'zing mehribon zotsan, sana hamma narsa oson. Biza ojiz qullaringmiz, Allohim. Yara gunohlarimizni mag'firat aylagin. Gunohlarimizni mag'firat aylagin. Ya Rob, gunohlarimizni mag'firat aylagin. Allohim, Parvardigorim, bu dunyodan iymon bilan o'tmoqimizni nasib aylagin. O'zing azimli umr bergin, go'zal, chiroyli xotima bergin. Allohim, bizlarni qabr azobidan, do'zax azobidan saqlagin. Eng yuqori jannatga nasib aylagin. Yaqinlarimiz bilan birgalikda jannatda jamolingni ko'rmoqimizni nasib ro'za aylagin. Allohim, qiyomatda bizlarga o'zing rahmat nazaring bilan qaragin. Mana shu kalomingni faqat foydamizga hujjat aylagin ya Robbil alamin. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.